qancha ko'p ochiqlik bo'lsa, ommaviy axborot vositalari odamlarimizga haqiqiy muammolarni qancha ko'p yetkazsa, men rahbar sifatida ulardan minnatdor bo'laman. Shavkat Mirziyoyev. Uchinchi ming yillik avlodi ijtimoiy tarmoqlar qurshovida voyaga yetmoqda. Ayni damda bizda vaqtincha cheklangan 800 million foydalanuvchisi bor TikTok mana shu tarmoqlardan biri va uni atrofidagi voqealar bugun muhokamalar markazida. Internetda shovqin ko'targanlar jumlasi ham ko'pchilikka tanish. Aynan shu sonlarimiz bugun mashhur bo'lgan blogger, TikToker va Vinerlarning tanilishiga ham sabab bo'lgandi. Ko'rsatuvga kelganlarning obunachilari soni sezilarli darajada ko'paygani haqiqat. Gerçi buni aksari tan olmasalar ham. Bugun esa 7-chi marta yana o'sha mavzuga qaytamiz. Faqatgina eng ko'p shovqin ko'targanlar bugun studiyamizda. Assalomu alaykum. Respublikamizda 2-iyuldan boshlab, demak, TikTok platformasi cheklandi, bloklandi va bu xabar ko'pchilikka qaysir ma'noda katta ta'sirini o'tkazdi. Kimdir bundan xursand bo'lgani, ayrimlar esa qattiq yig'lab, obunachilar bilan, demak, bu hissiyotlarni bo'lishganlar ham bo'ldi. E'tiboringizni monitorga qaratmoqchimiz. TikToker Niginani studiyamizga taklif qilamiz. Assalomu alaykum, xush keldingiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz. Avvalgi sonimizdagi ishtirokingiz ijtimoiy tarmoqlarda ham, teletomoshabinlar orasida ham keng muhokamalarga sabab bo'ldi va, demak, undan keyin Nigina o'zgardi degan gaplarni ham eshitdik. Bu qay darajada rost? Bilmadim. TikTokni yopilgani sizga bu darajada nima uchun ta'sir qildi? Endi 1.5 million podpishik. Unga 1.5 yil vaqtim ketgandi. Vaqtim, podpishiklarim ham endi profilim blog bo'lganini bilganlar ham xursand bo'lganlar bordi. Endi bilaman o'zim buni. Shu uchun abidna bo'ldim. Kimdirni ta'siri bo'ldimi bu narsada? Ya'ni kimdirni ishtiroki bor, bloklanishiga kimdir aybdor deb hisoblaysizmi? Bilmadim endi, xudodan. Kimlar xursand bo'ldi sizni TikTokingiz yopilganda? Bilmadim, endi raqibdoshlarim bordi. Masalan, ular kim? Endi aytish shart emas. Aha. 1.5 million obunachi bu degani, menimcha iqtisodiy tomonlama ham sizga zarar keltirgan bo'lsa kerak. Ya'ni daromadingizga ta'sirini o'tkizgan bo'lsa kerak. Yo'q. Men TikTokga prosto videoga o'ynagani kirardim bo'ldi. Aha, pul topmasdingiz. Yo'q, unchalik nima? Nima sizni shu darajada yig'lashga majbur qildi? Profilim kuyib ketgani. Chunki 15 minut oldin ko'rgandim, hamma joy yaxshi edi. Qaytarishga harakat qildingizmi? Yo'q. Niginani ijodidan to'laqonli xabardor bo'lmaganlar bo'lishi mumkin. Bizda yana bir video bor, e'tiboringizni monitorga qaratmoqchimiz. Men o'ylagandim, bugun uzun ko'ylakdasiz, ko'rsatuvda qattiq muhokamaga sabab bo'lmaydigan bir muhokama bob mavzular bo'lmaydi deb o'ylagandim. Lekin mana shunday videolarni yana so'rashadi, yana savol berishadi, maqsad nima deb. Siz ularga bir ovozdan nima degan bo'lardingiz? Maqsad mazza qilib yashash. Aha. Endi odamlar gap so'ziga e'tibor bermayman-da. Ijtimoiy tarmoqlarda ko'pchilik bilan kelishmay qolganingizni, tortishib qolganingiz videolarni ko'p ko'ramiz. Bunga sabab nima? Endi meni gapirib qo'yadi, orada yo boshqa narsa bo'ladi. Shu temadan urushib ketamiz dedi. Tortishib qolganlaringiz orasida ekspertlarimiz safida o'tirgan Indira ham bor. Bunga sabab nima bo'lgandi yoki oddiy piarmidi? Niginani nima uchun xafa qildingiz? Biz endi o'qituvchi bo'lib ishlaymiz.
Birinchi bo'lib biz doim birinchi maqtaymiz. Keyin tanbih aytamiz. Endi aytmoqchi edim, negini o'zgardi, o'zi yubka kiydi deb. Lekin chetingiz kesilgan ekan. Tushirib o'tirganingiz yaxshiroq. Da anaqa o'zgardi, o'zi yubka kiydi demoqchi edim. Shu tema ayta olmayman, lekin xudo xolasa o'zgaradi, yaxshi niyat qilaylik, to'g'rimi? Yaxshi desangiz yaxshi bo'ladi, yomon desangiz yomon bo'ladi. Men ko'rsatuvga kelganimda aytgan edim, iltimos, raqsga o'ynab tushganlarni, raqsga tushib mashhur bo'lganlarni chaqirib yanada mashhur qilmang. Nimaga bunaqa qilyapsiz? Deb sizga aytgan edim. Shu video TikTokda juda tarqalib ketgan ekan. Bu videoni Nigina ko'rgandan keyin albatta menga nisbatan e'tirozi bo'ladi. Shuncha oldimga kelib yetdilar. Nimaga? Nima haqqingiz bor? Men haqimda gapirishga. Aslida shu sababli ularni ismini ham tilga olmagandingiz. Bilasizmi? Ismlarini ham tilga olmagandingiz. Yo'q, aytganman. Aytganman. Haqiqatdan aytganman va gapimga javob berishga to'g'ri keldi. Aha. Haqiqatdan e'tirozi o'rinli edi. Haligacha shu gapni aytaman. Faqat bugun neginaga emas, bonomurga sunga ham aytaman. Keyin nima bo'ldi? Haqiqatdan TikTok juda katta mashhurlik belayotganini men bildim. Tasavvur qilyapsizlarmi, shu video 4 million prosmotr olgan. Agar bu video 4 million prosmotr olmaganda, hech kim menga PR deb so'zini ishlatmagan bo'lardi. 4 million prosmotr olgan, men Andijonga ketyapman, kirib kelsam, sizni taniyman deyapti. Men xursandman, hozir shu televiziyaga aytsa kerak, TikTokda Nigina bilan ko'rganman deyapti. Tasavvur qilyapsizmi? 4 million olgan uchun. Endi undan keyin men Nigina bilan o'zim yarashishga qaror qildim, sababi nima bilasizmi? Sababi yo'lda, hattoki shoferli menga aytdi. Men Nigina topsam siz uchun uraman. Keyin bir xillar ko'p aytishni shunaqa boshladi, lekin nima bo'lishdan qat'iy nazar, hech kim hech qachon bu qizga azor berishga haqqi yo'q. Hech kim meni masalan ko'chada ushlab olib urishga haqqi yo'q, to'g'rimi? Siz uchun meni hech kim urishga haqqi yo'q. Birma-bir tushsa Luboy bilan birma-bir tushaman lekin. O'zimni tengimi qo'ying. Tog'a pog'alar qo'ymayman menga taksistlaringizni. Xullas. Endi yarashganimizdan yana qo'zg'atmang iltimos. Nimaga televiziyaga hozir o'zi TikTokerlar bloggerlarni chaqiradi, keyin ular yomonlab o'tiradi. Qachonki ular boshqa kanalga borib, keyin televiziyaga reyting olish uchun bizni chaqiradi deyishadi va eshitishimga ko'ra o'sha kuni ham zo'r telekanalda siz mehmon bo'lgansiz, bloklangan kuni. Telekanallar bizga ehtiyoj sezadi. Ular bizni ko'rsatuvga chaqirib, reyting olishadi. Bizga kerak bo'lsa millionlab odamlarimiz bor. Bizni reytingimiz ulardan baland deb so'zlarni ishlatganlar. Men buni eshitmaganman. Menga kelib aytishdi va o'sha tasvirgor jarayondan chiqqaningizdan keyin nima bo'lgan? Bloklangan, to'g'rimi? Shuning uchun bir daqiqadan keyin, bir soniyadan keyin nima bo'lishini hech kim bilmaydi. Qaysidir telekanal davrida birinchi o'rinda bo'lgan, mana Burxon aka yoshliklarda qanaqadir ko'rsatuvlar qilishgan, millionlab muxlislari bo'lgan. Hozir qaysidir TikToker juda ham reytingi baland bo'lishi mumkin, lekin hammasi o'tkinchi. Mana shu voqea bo'lgan rostmi? O'sha zo'r telekanalda siz o'sha fikr aytganingizdan keyin chiqib, undan keyin bloklangani. Qanchalik haqiqat? Sizlar haqiqatda YouTube'dan bizi orqamizdan pul ishlash uchun bizni chaqirasizlar. Agar bizdan sizlarga foyda bo'lmasa, sizlar bizni chaqirmaysizlar. Hozir TikTokim bloklanib bo'lgan, yo'qotadigan narsam yo'q. Takshda prosta gapiraman. Endi nima qilasiz bilmadim, lekin haqiqat aka, iltimos qan oling. Xo'p, bizga o'xshab YouTube yo'qlar, umuman ko'rsatuv qiladiganlar. Stop, stop. Lekinchi, lekin shuni aytish kerak. Hattoki juda ko'p yigitlar Niginadan foydalanyapti. Yo, bu ko'rsatuvda aytmayman aynan. Xo'sh, shu haqida gaplashsak. Bu ko'rsatuv-ku. Aha. Prosta melich ko'rsatuvlar bor-ku bizni chaqiradiganlar. Aha. O'shlarga tegishli bu gap. Tushunarli. Yo, qarang, siz mashhur bo'lganingizdan keyin ko'rsatuvingiz menga ancha foyda bergan. Men shu haqida gapirsangiz, bu haqida kadr ortida ham gaplashgandik. Xo'sh, nima berdi bizni ko'rsatuv? Sizning ko'rsatuvingiz menga ancha tanitib ham berdi. Ko'chada ham o'sha qiz meni ovozimdan ko'pchilik taniyapti. Ishoning. Mash ko'rsatuvdan keyin ovozimdan keyin tanishadi. Bugun har bir TikTokerni muhokama qilish uchun yig'ilganimiz yo'q va shunchaki TikTok yopilgani, YouTube'da demak monetizatsiya O'zbekistonda yopilgani va bu orqali O'zbekistondagi blogerlar pul topa olmayotgani va bundan tashqari demak ijtimoiy tarmoqdagi ayrim mana shu platformani buzayotgan yoshlar haqida gaplashmoqchimiz. TikTok yopilishi uchun kurashganlar orasida bugungi demak ekspertlarimiz ham bor. Shoira, assalomu alaykum, xush kelibsiz.
TikTok yapılışı için nimalar qildingiz? Birinchi navbatda o'sha ko'rsatuvda yaxshigina tanqid qildim. Aha. Tanqidim hammasi asosli edi. TikTok aslida juda zo'r platforma. Agar uni to'g'ri ishlatsa, to'g'ri foydalansa. TikTokga kirsak faqat axloqsizlik, uyatsizlik, og'zidan bodi kirib shodi kiritgan, yoshidan qat'iy nazar, u yoshmi, katta xotinlar ham chiqib olib ko'yiniga kelganini TikTokda ko'rsatadigan bo'ldi. Bu bizni millatimiz shaniga juda ham uyat. Millatning tanazzulga uchrashi uchun asos bo'lib qolayotgan TikTokni qaysidir bir jihatlarni cheklash masalasini qo'ydim. Cheklovlar bo'ldi, hozir demak cheklangan. Kirishda qotish holatlari ham bo'lyapti, video joylashtirishda. Mana shu yangiliklar eshitilgandan keyin menimcha xursand bo'ldingiz. Bilasizmi, men mana shu yoshlarga qo'shilib o'zim ham TikTokga kirdim. Videolarimni joyladim, promotorlarim juda ham yaxshi, e'tiborlar va o'sha kimga qanchalik psixologik yordam kerak bo'lsa beroldim. Afsuski, o'zimni platformam ham bloklandi. Lekin men ko'proq Facebookda faoliyat olib borganligim uchun menga mana faoliyatimga u qadar ta'sir ko'rsatilmadi. Endi Facebook tarmog'i bu juda ziyoli qatlam tarmog'i. Unda men bu oldi qochdi videolarni qo'yish uchun. Shunaqa katta rahmat. Xo'sh, TikTok yopilgani, cheklangani qaysidir ma'noda navbatdagi mehmonimiz faoliyatiga qay darajada ta'sirini o'tkazdi. Dilimini taklif qilamiz. Dilshod studiyamizga marhamat. Bizni internetda shovqin ko'targanlar shousi sizni faoliyatingizda qay darajada ta'sirini o'tkaza oldi? Yaxshi bo'ldimi, yomonmi, nima deb o'ylaysiz? Avvalambor assalomu alaykum, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi, suvmisizlar? Avvalambor biz birinchi marta chiqqanimizda sizni shouingizda endigina yulduz darajasiga yetishib kelayotgan edik. Sizni ko'rsatuvingizga chiqqanimizdan keyin negativ fikr bildirgan yulduzli san'atkorimizga nisbatan katta ta'sir o'tkazildi bizning obunachilar tomonidan ko'rsatuvdan keyin. Bir qop qoragina, ozg'ingina yigit keldi-da, la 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 qildi-da, yerga yotdi-da, oyoq bilan la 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 qildi. Menga tarakanni eslatdi. O'rtoqlar, sizlar nima fonogrammani gapiryapsizlar? O'yna ber deb hamma jivoy uyalyapsizlar-ku. Zachem? Ne nada, ne nada, zachem? Смотри, но смотри, это не ойнаш, это бачканизм, это что-то ужасное. А что ты сказал? Понимаешь? Ну вот видишь? Узбек санатаны бачканы досты, узбек рассы. Узбек санатаны бачканы демеппо. Судлашмах, чего лишь ты взабалан курсатудан кейн? Ushbu orqali lekin followerlaringiz ko'paygani haqiqat. Ko'paydi, ko'paydi. Qanchaga? Chunki taxminan. Taxminan 20 mingami ko'paydi. Tushunarli. 20 ming bu juda ham kichkina raqamlar. Masalan, Ozod Lil Xurramov bizni loyihada ishtirok etgandan keyin 70 mingtadan ortiq ko'paygan va bu menimcha qaysidir ma'noda biz ijtimoiy tarmoqdagilarni taniqli qilish uchun emas, ular shunchaki shundoq ham o'zini faoliyatini davom ettirib taniladi, biz ularni shakllantirish, agarda noto'g'ri kontent tayyorlanayotgan bo'lsa, balki yoshlar ongiga salbiy ta'sir o'tkazishi mumkin bo'lgan ishlarni oldini olish uchun taklif qilganmiz va bugun eng yaxshi top bloggerlari blogerlar safida Dilimi va uning jamoasi ham bor. Javohir, xo'sh, TikTok yopilgani sizga menimcha u darajada ta'sirini o'tkazgani yo'q. Yo'q, yo'q, bizga ta'siri yo'q. Biz shunchaki. Bunga munosabatingiz qanday? Munosabatimiz yaxshi. Ochilsa, faoliyat davom ettiramiz, yopilib ketsa, boshqa ish qilaveramiz. Burxon aka, sizning munosabatingiz? Meni xohlaganim bo'ldi. Hozirgacha TikTok nima ekanligini bilmayman. Xohlamayman ham bilish. Chunki men yuqorida aytganman, o'shanda ham aytganman. 30-40 yillab tarbiyaviy ko'rsatuvlar, tarbiyaviy ishlar qilib, yoshlarimizni, bolalarimizni tarbiyalab, endi bir yaxshi bir tarbiya olib o'stirib kelgan holatda TikTokni ko'rib, o'sha 30-40 yillik, 10-15 yillik, 20-30 yillik yoki bir 7-8 yoshli bolalarimiz birdaniga buzilib, o'sha TikTokga kirib, tarmoqda chiqa olmaydigan bo'lib qolishdi. Tarbiyadan 99% uzoq. Mani fikrim shunaqa. Va bu hozir mana gapiryapsizlar. Yulduzlar, yulduzlar, bu qanaqa yulduz? TikTok, internetdan yulduz bo'lish to'g'ri, mayli endi bo'lishi mumkin mana O'zbekiston xalq artistlari Erkin Komilov, O'zbekiston xalq artistlari Yodgor Sa'diyev yoki mana Tishan Mo'minovlar. Bular mana haqiqiy yulduzlarimiz. Lekin ijtimoiy tarmoqda yulduzlar qayoqdagi bachkana bir kulgi, bir uyog'ini ochib, bu yog'ini ochib
ko'rsatib yuradigan, ko'rsatib yurib yulduz bo'lish men bilmadim endi qanchalik. Menga Telegram sahifa bu nimalarga kelib qoladi o'zidan o'zi. TikTokni bu TikTok ko'rishim bilan ko'nmaydim, to'g'risi. Yopish kerak degandingiz, yopilishni ham taxmin qilgandingiz. Mana kerak degan edi, o'sha birinchi taxmin mana to'g'ri. Yana bir savol sizga. Mana shu TikToker, Viner blogerlarimiz bundan 10 yildan keyin nima qilishadi degan savolni ko'p berishadi. Sizning fikringiz qanday? 10 yildan keyin mana shu sohada tizimda faoliyat yuritayotganlar qanday bo'ladi? Nima bo'ladi? 10 yildan keyin kimdir uylanadi, kimdir farzandli bo'ladi, bola chaqali bo'ladi. Bolasi 7-8 yosh, 10 yosh bo'ladi. Mana ko'rgin, men qanaqa narsalar qilganman. Tarbiyalangin. Mana qara qanaqa men narsalar qilganman. Qizim, bolam ko'rasam qanaqa otang qanaqa onang bo'lgan deb deyish mumkinmi shu bolalarni? Kino orqali yoki birorta aktyor bo'l, mashhur aktyor bo'lishni havas qilganmiz to'g'risi yoshlikdan. Shu yo'nalishda o'qiganmiz, estrada kollejida aktyorlik mahor yoshlikdan san'at bo'yicha o'qiganmiz, bilim olganmiz, lekin u taraflama yulduz bo'lib mashhur bo'la olmadik. Qobiliyatimizni bu tarafdan ko'rsatdik va internetda odamlarni yomon yo'lga emas, to'g'ri yo'lga chorlaymiz. Noto'g'ri yo'lga chorlash maqsadimiz ham yo'q, keyin odamlarga noto'g'ri ish qilishni ham o'rgatish fikrimiz ham yo'q. Bitta nima qilsam, sizni shaxs sifatida va ijodkor sifatida juda hurmat qilaman, lekin birinchidan cheklash hech qachon yechim emas. Ikkinchidan ByteDance kompaniyasi tomonidan o'ylab topilgan yoki keyinchalik o'sha muzikalini sotib oladi 500 million auditoriyasi bilan va keyinchalik TikTok deb nomlangan bu platforma to'liq sun'iy intellektga asoslangan texnologiya va uni O'zbekiston bloklagani bilan u to'xtab qolmaydi. Ikkinchidan O'zbekiston bloklagani yo'q. Bor yo'g'i o'sha trafik kontrol degan narsa bor, ya'ni sekinlashtirib beradi. Hozir ham ochsa bo'ladi va ikkinchi tarafi biz Facebook bloklanganini o'zida biz VPNga o'tib bo'lgandik. Ya'ni yoshlar auditoriyasi. Ikkinchi tarafi agar biron bir alternativ yechim bo'lmasa, biron narsani to'liqligicha yomonligini aytish bu menimcha noto'g'ri. Menimcha siz TikTokga kirib hech bo'lmaganda bizani o'sha tashkilotimiz tomonidan 80 mingta odam motivatsiya oladigan modul 5 ga podpisatsiya qilganingizda osmondagi bolalarga podpisatsiya qilganingizda yoki xuddi shunga o'xshash yoshlarni hozirgi talablardan kelib chiqadigan narsalarga podpisatsiya qilganingizda ya TikTok yaxshi ekandir. Endi to'xtang. Hali fikrimni tugatganim yo'q. Hammasi iqtisoddan kelib chiqadi. Iqtisodda Adam Smithning gapi bor. Ya'ni talab va taklif. Agar yoshlarni hozirgi talabi shu narsaga bo'lsa, ya'ni energiya talab qiladigan o'sha raqsga tushish, vaynla, dacha, shunga o'xshagan bir mavzular bo'lsa, buni bilishyapti va aynan mana shu mahsulotni ularga yetkazib beryapti. Lekin buni yomon taraf emas degan narsani bitta isbotlaydigan narsa bor. Yosh o'sgani sari mas'uliyat oshib boradi. Hozir Amirxon zo'r savol berdingiz-da, ya'ni bu bolalar 10 yildan keyin nima qiladi deb. TikTok xuddi dasturchilikka o'xshab, grafik dizaynga o'xshab, vaqt davomida sinalib boradigan soha. Ya'ni kimdir 10 million, 20 million podpischiga erishadi, kimdir to'xtatadi, bo'ldi. Ertaga ota-onasi aytadi, pul topgin degandan keyin agar TikTokdan o'zini faoliyatini monetizatsiya qila olmasa, reklama kelmasa, bu har holda o'sha promotion bilan amalga oshiriladigan narsa to'xtatadi va o'z-o'zidan u TikToker emas, u blogger emas, shu bilan to'xtaydi. YouTubega keladigan bo'lsa, YouTubeda ham hali monetizatsiyani qilib yurganlar bor, buni yo'llari bor, partnyorkalar bor, menimcha bu yerda Oybek. Aynan mana shu yerda to'xtatishga majburman. Xo'sh, navbatdagi studiyamiz mehmonlari asosan, demak, Instagram va YouTubedan daromad topishlari haqida eshitganmiz. Ularga mana shu monetizatsiya yopilgani qay darajada ta'sirini o'tkazdi. Abu Vines va Bek Vinesni studiyamizga taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Abu Vines ko'ngilochar kontentlar tayyorlash bo'yicha, demak, birinchilardan bo'lib mana shu yo'nalishda ijod qilganlar safida va sizga savol. Mana shu TikTok bloklanishi, ya'ni cheklanishi, YouTube'dagi, demak, monetizatsiya O'zbekistonda to'xtatilganiga sizning munosabatingiz qanday? Sizga qay darajada ta'sirini o'tkazdi? Assalomu alaykum. Yana hayajon. Yig'lab azim. Bu YouTube tarmog'i qadim zamonlarda. Xullas, asosiy daromadimiz Instagram tarmog'idan bo'lganligi uchun YouTube monetizatsiyasi ham, TikTok ham hech qanaqa suv rol o'ynamadi hayotimizda. TikTokga yopilganligi fikr bildiriladigan bo'lsa, uni ham issiq sovuq yo'q. Akamiz aytganlaridek, misol uchun modul dedilar, osmondagi bolalar. O'shani men o'zim ham ko'raman, o'shandan motivatsiya olaman. Qaysidir ma'noda o'zimni ishimga ham ta'sir qilganligi uchun yaxshi tomonini ko'rib, o'zim foydalanganman desam bo'ladi.
Muhbirlarimiz demak izohlardagi sizga yozilgan fikrlarni o'qib chiqqanda yoshingga yarasha ish qil degan fikrlar ko'p yozilgan degan xulosaga kelishgan. Ana shunday munosabat bildiradiganlarga javobingiz qanday? Omadligini bersin. Sizga qattiq ta'sir qilmaydi. Mana shu sizlarni formatingizda to'g'ri, haqiqatan ham tahsinga loyiq ishlar qilayotganlar ham bor. Ammo bu platformani buzayotganlar ham bor. Ularga munosabatingiz qanday? O'sha aytmoqchi, hamma o'zini yo'nalishdan kelib chiqib, kimdir TikToker, blogger, vaynerlarga nisbatan noto'g'ri tushuncha paydo bo'lmasligi uchun, bo'lib qolmasligi uchun ham ularni qaysidir ma'noda filtrlash kerak. Ya uni hech qanaqasiga filtrlay olmaysiz. Aha. Aksariyati baribir mashhur bo'lgandan keyin o'zi to'g'rilanib ketadi. Mashhur bugungacha mana shunaqa qilib yurishadi baribir. Diniy idora vakilini eshitmoqchimiz, marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin val aqibatu lil muttaqin. Vassalatu vassalamu ala ashrafil anbiya'i mursalin va ala alihi va sahbihi ajma'in amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Xohlasalaringiz kesib tashlaysizlar. Ochig'i men kelganimdan afsuslanyapman. Shuncha vaqtim zoya ketdi. Qiz bola, o'g'il bola deydigan joyim yo'q. Qisqa gapiraman, chunki shoshayapman. Payg'ambar alayhisalomning yoniga Jabroil alayhisalom keldilar-da, uchta narsani aytdilar. Ey Muhammad, xohlagan ishingizni qiling. Agar xantalni urug'icha bo'lsa, yoki toshni ichida bo'lsa ham, yaxshi bo'lsa mukofotini, yomon bo'lsa jazosini olasiz. Ikkinchisi, xohlagan insoningizni yaxshi ko'ring. Balki baribir bir kun ajralasiz. Xohlaganingizcha yashang, xohlaganday. Fahshga botib yashaysanmi, zinoni targ'ib qilib yashaysanmi, avratingni ko'rsatib yashaysanmi, baribir bir kun o'lasan va Alloh taoloning oldiga borasan. Musulmonmi, musulmon emasmi, tan oladimi, olmaydimi, bu meni gapim emas. Bu payg'ambar alayhisalom aytgan gap bu. O'zini musulmonman degan inson tilini tiyib, haddini bilib hayosini joyiga qo'yib o'tirish kerak. Endi TikTokga, men ijtimoiy tarmoqlarda borman. Telegramda, Instagramda, Facebookda borman. Afsuski, biz katta-katta ulamolarni, eng O'zbekistonning faxri bo'lgan yurtboshimiz Shavkat Miromonovich faxrlanib gapirgan Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf rahimahullohning ruhiy tarbiyaga oid kanalidagi odamlarning soni bitta ahmoq, axloqi yo'q betarbiyani kanaldagi odamlarning sonini 100 dan biriga kelmayapti. Biz qanday millat bo'lib qayerga keldik? Ovozim baland chiqayotgan bo'lsa, xafa bo'layotgan bo'lsangiz, meni haqorat qiling, lekin islomning, millatning, bu yurtning qadrini yerga urmang. Hech kimning haqqi yo'q. Bir kun menga bittasi kelib aytayapti. Qoraka deydi, ha. Hamma deydi, menga ijtimoiy tarmoqlarda o'sha jumaga chiqib yurar ekan. Menga deydi, har xil gaplar gapiryapti. U meni shanimga og'ir botadigan gaplar gapiryapti. Meni haqorat qilyapti. Lekin telefonini ochib falonchini deb qidirsangiz topasiz dedi. Aytdim topayotmang, ke o'zing bir ko'rsat. Ko'rsata olmayman. Qarang, ko'rsata olmaydi menga. Uyalaman dedi. Keyin qidirib o'zim bolalarga aytib TikTokda yo'qman. TikTokdan, Instagramdan qarasam faqat boshdan oxiri so'kinish, fahsh, odamlarni ustidan kulish. Alloh taolo Qur'oni Karimda astavuzu billah vaylulli kulli humazatil lumazah degan. Vayl bo'lsin. Jahannam bo'lsin insonlarning ustidan kulgan va mazah qilganlardan degan. Mazah qilib pul topayotgan bo'lsang, tavba qil. Astag'firulloh de. Uyinga borib yig'lab Xudodan kechirim so'ra dedim. Nimaga? Sen odamlarning ustidan kulib agar pul topib qo'ygan bo'lsang, harom yegansan, uylangan bo'lsang, bolalaring ham harom yediryapsan. Biz nima degani bu? Shu yerda kim menga ayta oladi, men o'lmayman deb. O'lgan kuning seni qiyomating. Ustozimiz aytgan. Har bir insonni o'lgan kuni qiyomati keladi. Bu nima? Bu qanaqa holat bu? Meni shaxsiy ishim deyapti. Voy birodarlar. Jamiyatda shaxsiy ish degan narsa bo'lmaydi. Shaxsiy ish uyingizning ichida bo'ladi. Siz ommaviy axborot vositalari orqali ommaga chiqdingizmi? Siz ommaga tegishlisiz.
Sizler qilayotgan iş noto'g'ri, noto'g'ri ekanligini o'zlaring ham bilasizlar. Bilib turib qilasizlar. Nimaga bunday qilyapsizlar? A TikTok, Instagram hamma biladiki uni nima maqsadda ishlab chiqarilganligini. Men tarixni o'qib chiqqanman TikTok bilan Instagramni. Gapimni xulosa qilaman, mendan xafa bo'lmanglar, lekin bu ko'rib turib shunaqa bir arablarda maqol bor, ridol masiya aynul masiya. Masiyatga rozilik masiyatni qilish bilan bir xildir. Bir inson fahsh ish qilayotgan bo'lsa, siz jim qarab turgan bo'lsangiz, shu bilan bir xil ish qilyapsiz. Yo qo'lingiz bilan, yo tilingiz bilan qaytaring degan. Shuning uchun aytayapman, bizning zimmamizdagi narsa yaxshi narsalar ham ko'p. Boya yuqorida bir do'stimiz aytdi, mana osmondagi bolalar. Egasi Timur Atxamov, Toshkent Islom institutini bitirgan bola. Olim yigit o'zi. İctimai tarmoqlarni, IT'ni insonlar uchun, yurtimiz uchun manfaatli qilishga ishlatdi shu bola. Uning uchun nima kerak ekan? Uning uchun insonning maneri bor-ku. Chiqib olib aytadi, manerim toza bo'lsa, yes, manering toza bo'lsa, seni manering ham toza bo'ladi. Usting boshqacha bo'ladi, qilayotgan ishlaring ham boshqacha bo'ladi. İnsan har bir farzand fitratda tug'ilgan. Saf imonda tug'ilgan. Ota-onasi uni yo axloqli yo axloqsiz qiladi. Yo unday qiladi yo bunday qiladi. Sizni qilayotgan ishingiz orqali ota-onangiz ham jabr ko'radi va bitta ogohlantirishni aytib qo'yay. Agar bir inson bir insonni yaxshilikka dalolat qilsa, ha? Boya ham gaplashdik. Yaxshilikka dalolat qilsa-da vafot etsa, shu orqasida qilgan yaxshiligi, masalan, nechta inson, hozir masalan Burxon aka odamlarni bir yaxshilikka da'vat qilib qo'ysa, shu odamlar bilan barobar savobga ega bo'ladi. Ulamolar shu hadisni sharhida aytadi. Agar bir inson bir insonni yomonlik qilishiga da'vat qilib qo'ysa, Alloh asrasin. Shu siz o'lsangiz ham orqangizdan gunoh yozilib turadi. Eslaringdan chiqarmanglar, har bir daqiqalaring uchun TikTok, Instagram, YouTube xohlagan tarmoqdagi har bir sekundlaring uchun, har bir qilgan ishlaring uchun albatta javob berasizlar. Bu dunyo sinov dunyo. Har bir salomning aligi bor. U alikni Alloh taolo qiyomatda oladi. Eslaringdan chiqarmanglar. Aybga buyurmanglar. Hammalaringga Alloh taolodan rushdi hidoyat, tavfiq, baxt, saodat tilayman. Menga ruxsat berasizlar, shoshib turgan joyim. Rahmat katta. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakot. Rahmat. Bizni telekanalimiz muxbirlaridan biri Nurzod, demak, TikTokka maktub reportajini tayyorladi. E'tiboringizni monitorga qaratmoqchimiz. TikTokka O'zbekistondan maktub. Marhamat. 100 million like bo'lsa, onamni o'ldiraman. O'zim lichna. Onamni shunday bo'ynidan qilaman. Salom TikTok. Bizdagi oxirgi yangiliklardan keyin balki xafadirsan. Lekin ishonaver, TikTok xalqimizning aksari seni ancha avval yomon ko'rib qolgandi. Seni ma'naviyatni buzuvchi dushman sifatida ko'radiganlar ham ko'p edi bizda. To'g'ri, seni sevadigan, kunini ota-onasi yoki yaqinlaridan ko'ra ko'proq sen bilan o'tkazadigan bir qatlam ham yo'q emasdi. Ularga mashhurlik berganing ham rost. Sen sabab juda ko'p pul ishlaganlar ham yetarlicha. Ammo aynan shu sabab ham sen ba'zilarning nafrat markazida eding. To'g'ri tushun. Chunki kelajak egalari deb ta'riflanadigan yoshlarning anchasi bema'ni harakatlar, silkinishlar va ko'pchilikning oldida ko'rib bo'lmaydigan raqslar ortidan senda namoyon bo'lishdi. Aslida-ku raqs ham deb bo'lmaydi, shunchaki reklama atamasini eslatib yuboruvchi qimirlashlar edi ular. Bilaman, ayb menda emas-ku, mendan yaxshi maqsadda foydalansa ham bo'lardi. Masalan, bilim ulashish, yaxshilikka chorlovchi kontentlar yaratish kerak edi deysan. Meni javobim esa quyidagicha. Bu gapni-chi, sendan kattalar ham aytgan. Lekin foydasi bo'lmadi, ishonaver. Aslida ayb senda ham emas, balki senga rahmat aytishimiz kerakdir. Chunki sen allaqachon buzilib bo'lgan fikr egalarini shunchaki ko'rsatib bergan maydon bo'lding. Bitta aqlliga bo'lardi-yu, agar tarbiya 20 yil davomida oilada olinmagan bo'lsa, 2 oy TikTokda o'tirgani uchun buzilib qolmaydi. Lekin tengdoshlarimizni juda unaqa yomonlab tashlash ham xato. Sendan foydalanadiganlarning ko'p qismi 16-20 yosh atrofidaligini hisobga olsak, ular shunchaki ergashuvchi bo'lishdi xolos. Chunki TikTok, sen birdan shiddat bilan kirib kelding. Imkoniyating kengaydi. Hatto chiqindi haqida gapirilgan oddiy videolarning ko'rish sonini ham shu qadar oshirib berdingki, ko'pchilik o'zini yulduzman deb hisoblay boshladi. Va natijada o'smirlar ularga ergashishdi. Ahmoqona bo'lsa ham nimadir qilib video olish ko'pchilikning maqsadiga aylanib qoldi. Bu yo'lda hatto ko'proq like bossangiz onamni o'ldiraman deganlar ham bo'ldi. Mavguli sifat harakatlar bilan metroda ijod qilganlarni ham ko'rdik. Dunyoga ta'lim bergan buyuk ajdodlarimizning haykallarini tahqirlagan bir necha shaxslar ham ko'rinish berishdi.
Natijada bularga qarab kelajakni quradigan bilimli yoshlar jamoasi emas, bir to'da olomon shakllanayotgandan hayiqqanlar ko'paydi. To'g'ri, qandaydir xayriya yoki nochorlarga yordam berilayotgan video ishlaganlar ham bor. Lekin shu joyda bular rostdan ham savob uchunmi yoki like uchun degan savolga javob topolmay qiynalganlar ko'z oldimga keladi. Ha, aytgancha, yana bir sen sabab paydo bo'lgan yangilik mentalitetimiz atrofida tortishuvlarga sabab bo'ldi. Topting, hauslar, 4-5 ta yigit qizlar ijod qilish vaji bilan bir uyda to'planishini ancha-muncha odam qabul qildi. Hammayla, badgumonlik yomon narsa, ota-onalari shu narsaga rozi bo'lib turganda biz nimayam qilardik degan fikr bilan o'zini ovutish yo'li bor edi xolos ularda. Lekin seni xalqimiz uchun nisbatan foydali qilish yo'lini Yoshlar ishlar agentligi topgan edi. TikTok ta'lim yulduzlari loyihasi bilan ko'pchilikni o'qitish o'ylangandi. Ammo ma'lum sabablar bilan bizda vaqtincha cheklanding va bu holat faqat bizda emas, ko'p mamlakatlarda bir umrga bloklangansan. Chunki soha vakillarining hisob-kitobiga ko'ra, o'z joniga qasd qilishni targ'ib qiluvchi platforma sen ekanliging ma'lum bo'ldi. Shunday ekan, bizdan xafa bo'lma. Mana shu videoga keyingi mehmonimiz nima deydi? Bonamurni taklif qilamiz, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hammaga. Xush kelibsiz. Tanqidiy fikrlar, yomon izohlar sizda ham Niginanikidan kam emas. Bundan xabarimiz bor. Yo'q, menda hozirgi vaqtda ayniqsa unaqa ko'p emas. Nimadan keyin o'zgardi? Bilmadim. Ijtimoiy tarmoqlarda ko'pincha sizga, demak, muxbirlarimiz izohlaringizni o'qib chiqishganda plastik jarrohlikdan foydalanganingizni juda ko'p yozishar ekan. Plastik jarrohlikdan foydalanmaganman. Ko'pchilik yana intervyuga chaqirsa yoki nimadir foydalangansiz, u plastik jarrohlik qanaqa qilinadi? Burun qilinsa yoki u operatsiya, men operatsiya qildirmaganman. Ismingiz Bonamura? Umida ismim. Umida. Bonamur meni nikam taxallusim. Tushunarli. Bonamur menimcha qulay sizga. Mana shu yerda bo'layotgan gap so'zlarga sizning fikringiz qanday? Fikrim, mana intropetlar, men qarshiman hammaligiga, boshqa deb. Bonamurga ham, boshqaga ham, u mashhur bo'lishgan yulduz o'zicha, u bu hamma o'ziga buchi. Azgina qo'shdilar, azgina qo'shdim. Men endi azgina o'zbekchilik deb tushunaman. VPNga to'xtalganmizki, hozir tomoshabinlar xato fikrga bormasin. VPN servislari ikki xilga bo'linadi. Birinchisi, sizni IP'sdan foydalanib o'z kiber jinoyatlarini amalga oshiradiganlar, ikkinchisi ishonchli VPNlar va bularda bemalol ishlatish mumkin. Buni statiyalarda hozir mana TikTokga VPNni yoqib kirish bu xavflimi? Xavfli bo'lishi mumkin. Ya'ni juda ko'p o'zi Play Market ham, App Store ham bu bilan shug'ullanadi. Agar o'sha noto'g'ri VPNlar bo'lsa, ularni tez o'chirib tashlaydi va qisqa vaqt mobaynida bu ishlaydi. Endi ikkinchisi, nimaga o'zimizga ijtimoiy tarmoq? Biz Xitoy kabi 1 milliard 400 million aholisi bor davlat emasmiz va har bir narsada bozor iqtisodiyoti bor. Ya'ni agarda klient bo'lmasa, bu degani produkt ham bo'lmaydi. Ya'ni 2012-yil, 11-yilligiga qaytadigan bo'lsak, aniq aytmayman, muloqot.uz deb ochildi, proyekt edi, sayt ham ishladi, kafesini ham ochib berishdi, mana shu kafeda hamma g'oyalar tug'iladi, blogerlar paydo bo'ladi, o'xshamadi. Ikkinchisi, davra.uz ochildi, unga ham davlat pul ajratdi, yoshlar uchun deydi. Hozir ham ishlaydi, kirsangiz, hech kim kirmaydi. Nimaga? Marketing degan narsalar bor. Odamlarni nima xohlashini biladigan odamlar bor. Va kechirasiz, u TikTok dunyodagi eng qimmat startup, 100 milliarddan ortiq startup. Mana shunday TikTok, YouTube'dagi monetizatsiya to'xtalishi O'zbekiston iqtisodiyotiga ta'sir qilishi shubhasiz. Ta'sir qiladi, lekin men sizga YouTube'ni aytaman, YouTube'da juda ko'p o'zbek youtuberlari o'zini yo Turkiyada, yo Rossiyada deb ko'rsatadi. Shuni katta rahmat. Abu Vines asosan so'nggi paytlar YouTube'da faoliyat yurityapsiz, ya'ni kontentlar YouTube'da sizga qay darajada ta'sirini o'tkazdi bu? Pul topish qaysidir ma'noda kamaydi. Endi bu O'zbekistondagi blogerlar ham o'sha aynan YouTube orqali pul topsa, baribir shu O'zbekistonni o'zida ishlatardi. To'g'risida O'zbekistonning o'ziga foyda bo'lardi deb o'ylayman men. TikTokmi, ijtimoiy tarmoqmi, televideniyami, gazetami, ko'chadagi ayollarni gurungimi farqi yo'q. Yaxshi narsa hamma joyda bor, yomon narsa ham hamma joyda bor-da. Uni qaysidir telekanallar efirni qo'yib, hammasini o'chirib qo'ysangiz, paytida shunaqa bo'ldi-yu. Hech kim ko'rmay qoldi. Qancha yoshlarimiz chetga chiqib ketdi, chet el kanallarini ko'rishdi. Xuddi shunaqa ijtimoiy tarmoqlarda ham qaysidir birini bloklash yoki cheklash uni yechimi emas. Buni ming marta aytdik. Faqat bitta yechim bor, ichkaridan. Biz nima qilyapmiz? Xo'p, misol uchun mana shu yerda mana ekspertlarimiz to'planishyapti. Kim nimadir qilyapti mana shu yo'nalishda ichki o'sha sog'lomlashtirish uchun, shifo uchun. Tushunarli. Mana shu fikrlarga studiyamizning keyingi mehmonlari nima deyishadi? Ular
o'tgan gal ishtirok etishgandi va demak ijtimoiy tarmoqlarda ularning ham chiqishi keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Buxorolik vaynerlarimiz Xoliqjon va Nusrat taklif qilamiz. Assalomu alaykum avvalam, bir yaxshimisizlar, tinchmisizlar, yaxshi kelibsizlar. Sizlarni ham Nigina singari yig'lata oldimi TikTok yopilgani? Yo, endi biz avvalam bor TikTok yormas, Viner biz. TikTok qanday desam, biz qaysi yo'lda foydalanar edik TikTokdan? O'zim mana kelib chiqishman, boshida TikTokdan chiqaman, ya'ni qanday TikTok platformasi Bachkana bo'lsangiz, tez rekomendatsiyaga chiqarib, valitsion tanishda yordam beraydi. TikTokdan men qaysi yo'lda foydalanganman? To'g'risi bu narsani sal kechroq bilganman. Ijodimizni boshlaganimizga, endi ijod desa agar buni. Agar ijod deb bo'lsa? Ha, ijod deb bo'lsa, 1 yil bo'ldi. To'xtang, endi gapiraveray. 1 yil bo'ldi. Va biz TikTokdan qaysi yo'lda foydalanamiz? Ya'ni o'zimizni Instagram platformasida joylab boradigan vaynlarimizni TikTokga joylashtiramiz. Sababi u yerda bizni aynan qanaqadir mimikalarimiz yaxshiroq rekomendatsiyaga olib chiqadi va litsiyamizni tanishda yordam beradi. Shu uchun biz TikTokdan foydalanamiz. Bo'ldi, shu. Tamam. Keyin TikTok yopildi, blok bo'ldi degani to'g'risi men hayron qoldim, ikkilanib qoldim. Sababi to'g'ri kimgadir TikTok 3000 ta avval 1 million ta prosmotr olay, 4000 ta prosmotr olsa, kechagina men video qo'ydim, 465 000 ta prosmotr edi. Bu nimadan dalolat, men bilmayman. Jiddiyroq aytadigan bo'lsak, mana shunday TikTok, YouTube monetizatsiyasi olib tashlansa, ertaga Instagram ham cheklovlar qo'yilsa, bu sizlarni faoliyatingizga katta bir to'siq degani. Daromad topishingizga ham. Yo'q, gapiring endi siz. Endi avvalambor bu TikTok, Instagram hammasi o'tkinchi. Biz shunday maqsad qo'yganmizki, mana misol uchun o'zimizda oliy maqsadimiz bor. Biz Instagram'dan podpishchi yig'ib yoki TikTok'dan podpishchi yig'ib o'zimizni biznesimiz boshlamoqchimiz. Ya'ni qana o'zimizni misol uchun Xoliqjon Vanich yoki Hikmatullayev o'zimizni biznesimizni yuritish maqsadida yanada ko'proq ijod qilib shu yo'nalishda foydalanamiz. Yo, men lekin qarshiman, to'g'risi, men bitta eshitinglar mana iltimos sizlardan. Biz mana shu blogerlar akalarimiz o'tiribdilar hammalari. Biz daromad ko'ramiz, to'g'risi. Lekin keling mana shu narsalarni yopib qo'yilsa, biz ham Rossiyaga chiqib ketaylik. Nima ish qilaylik? Men o'zim davlat korxonasida ishladim 2 yil. Institutni tugatganman, oliy ma'lumotliman. Lekin 2 million so'm edi oyligim, yaqinda chiqdim. Uylanyapman. Savol 2 million yetadimi menga? Har kuni ish kuni. Nima qilishim kerak edi? Ozgina bo'lsa ham KVNda chiqqanman, KVZda chiqqanman, aktyorskiyim bor, telefonim bor, syomka qilib joylashtirdim, podpishchi yig'ildi, o'shani orqasidan bir 4 so'm daromad topaman. Sizning munosabatingiz qanaqa, Shoir opa? Katta avlod vakillari TikTokga qarshi, demak, xorij davlatlarda TikTokga emas, TikTokdagi behayolik, axloqsizlikka qarshi bo'lganman. Aha. Aynan TikTokga o'ziga emas. Agar TikTokga qarshi bo'lganimda, men o'zim o'sha TikTokda ochib videolarimni bermagan bo'lardim. Nima qarshimizga tegdi? Yalang'och rasmlar mediaga tegib ketdi. Biznes qilsa, agar barakasini bersin. Haqiqatan ham og'riqli masala. Yoshlarning oylik maoshi Men TikTok platformasiga 100% qarshi bo'lmaganman. Faqat mana shu narsalarga cheklov qo'yish masalasini ko'targan edik, tamomila bloklanib qoldi. Menda ham savol bor. TikTok platformasiga umuman tamomila qarshiman. Chunki 99.9% yoshlarimiz kirib,
birorta foyda narsa olmaydi. Ertaga 10 savol bersam maylimi? Burxon aka, Burxon aka bilan bularga mana savol, sizlar sizga TikTokdagi sharmandagarchilik, behayolliklar yoqmaydi, sizga TikTok'u o'zi yoqmaydi. To'g'rimi? TikTok chunki behayo sharmandalik. Uni bilaman, shunaqadir. Lekin siz bizga aytyapsiz, TikTokda shunaqa video qilmanglar, bu yaxshi emas, undan ko'ra kitob o'qinglar deyilyapti. Lekin siz yoki siz yoningizda 2-3 ta o'rtog'ingiz TikTok ko'rib turganida kirma shunga deganmisiz? Aytaman. Ko'rma degansiz. Xo'p, ulaytganingizni qilmadi. Endi farzand tarbiyalayotganda, farzandingizga sen eshaysan, kallang yo'san, tupoysan, mana bu narsaga tegma demaysiz-da, yoniga borib bolam, mana shuni qilma deysiz. Men sizga bitta narsa aytaman. Yo'q, shunaqa qilsangiz, bizami, boshqasimi, qizlami, xo'p deyshadi. O'zingizlarning tengilarga, bolalarga, jiyanlarga kirmalaring TikTok yomon desangiz, mana bu bachkani videolar unaqa promotor yig'maydi. Mani bolalarim sizlar o'sha videoni ko'ryapsizlar. Bu yerda yana bachkanalik qilinyapti. Tarbiyani uydan boshlab turib, birortasi TikTok platformasi kirmagan, kirmaydi ham tanam olmaydi TikTok ko'rishi. Qarang, men sizga bitta narsani tushuntirmoqchiman, ustoz, sen tushuntirish menga emas, avvalambor. Sizning kinolaringizni ko'rib qotda bo'lganmiz. To'ppa to'g'risi, to'g'risi. Hammamiz sizning kinolaringizni ko'rib qotda bo'lganmiz. Lekin nimaga odamlar TikTokka va Instagramga, aynan yoshlarimiz nimaga qiziqyapti, savol. Kino, qarang, kino. Sizni kinoyingizni ko'rib katta bo'lganmiz. A hozirgi bolalar shunday televizorni ko'rsin. Aka, 1,5 soatlik film, 1,5 soatlik film ichida mana shuncha ma'no mazmun bo'ladi. Buncha ma'no mazmunni 1 minutda ichida bitta vayn orqali ko'rsa bo'ladi-da. Vaqtdan yutqizib qo'ymaslik maqsadida vayn ko'radi ular, kino ko'rmaydi. Kinolarimizni ko'rib turibsiz. 5 kunni ichida tayyorlangan film haqida eshitdim men. To'g'risi, o'zim madaniyat va san'at institutida o'qiyman. Ana rejissura bo'yicha to'g'risi kinoshnikman o'zman. Bu narsani bilaman. Bu narsani orqasidan non topolmadim. Bu narsani orqasidan nom topolmadim. Nima qilaman? O'zimga o'zim harakat qilaman. O'zimni kichkina bo'lsa ham televizorni ham ochaman. 4 ta odam ko'rsin. Mayli bu televizorga o'xshab 30 million tog'dan ko'rmasin, butun O'zbekiston ko'rmasin. 4 ta odam ko'rib tanisin. Ertaga ko'cha chiqqanda rasmga tushib, Jo'hir aka siz zo'r ijod qilasiz desin. Lekin hozirgi kino chiqarayotganlarga bu gap hech kim aytmaydi. To'g'risi. Rahmat katta. Lekin bizni mana shu internetda shovqin ko'targanlar ko'rsatuvida muhokama qilayotganimiz, ekspertlarimiz tomonidan qilinayotgan tanqidlardan keyin o'zgarayotganlar, axloqiy, tarbiyaviy, demak, roliklar, vaynlar deymizmi, qandaydir bir ijtimoiy tarmoqda Instagramda seriallar olayotgan, demak, vaynerlar ham bor. Ana shundaylarni studiyamizga taklif qilmoqchimiz. Javohir va Shohrus, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Avvalgi internetda shovqin ko'targanlarda ishtirok etdingiz, undan keyin kontentlaringizda ancha o'zgarishni his qildik. Bu demak ota-ona, demak mehribonlik uyidagi tarbiyalanuvchilar va shunga o'xshash mavzu. Mana bo'larkan-ku. Tanqidlar ta'sir qilyaptimi? Nimadan bu dalolat? Albatta ta'sir qilgan. O'shanda hozir misol olib qarasak, 2 kun oldin video oldim Abdulla Oripovni Tiron ko'zlar monologini endi ko'rish payti o'qib o'rganganmiz, kitobda o'qib, uni 2 daqiqa ichiga sig'dirib, qo'pol qilib tushuntirganda Instagram filmini qilib chiqardim. Undan oldin ham hamma narsasi, misol kitob degan mavzular bo'lib ko'p ko'tarildi. Kitobdan, kinolardan, hamma narsadan olib, Instagramga serial, ya'ni shunaqa foydali, lekin u yerda umuman bachkana narsa yo'q. Nu bo'lishi mumkin, bachkana me'yorida. I albatta har bitta videoyim tagida bitta katta ma'no bo'ladi. Yana bir savol, agarda o'tgan galgi sonlarimizda ana shunday, demak, mazmunli kontent qilsak, kuldirmaydigan daromadimiz tushib ketadi, chunki tomoshalar soni kamayib ketadi deyishgandi. Sizni daromadingizda qandaydir bir o'zgarish bo'ldimi? Kamaydimi? To'g'risini aytsam, menda unaqa bachkana, unaqa vaynlar o'zimga emas edi-da. Bunaqa syujetni, bunaqa foydali video rolik qilganimga ko'tarildi menda. Xoliqjon sizda namunali bor ekan-ku bola, namunali. Bu namunali o'zimizda benamunali. Endi bitta savolim bor. Qarang. Tarbiyaviy narsa olish kerak. Oho, bachalarga u ma'noli narsa olish kerak. Masalan, ona haqida olish kerak, ota haqida olish kerak deb aytasiz, to'g'rimi? O'zim o'ylayman, men harakat ham qilganman, olganman ham o'sha videoni ona haqida ta'sirli narsa, ya'ni qanday? Masalan, har bir ijodkorni ijodi mobaynida bir nima deydi, zerikadi-ku, xalq zerikadi faqat mimikalardan yoki boshqa narsadan zerikadi. Ma'noli narsaga orishga harakat qildim. Nima uchun o'sha ma'noli narsaga odamlar so'kdi? Qo'lingdan kelgan ishni qil dedi. Ana hozir bu kishi ana yuzlari, face-lari misol uchun ma'noli narsaga tortadi. Bizaniki tortmaydi. Biz hozir bu yerdan nima qilaylik hozir? Kastingni ham balki bugun qilarmiz.
Ben aytmoqchi bo'lgan hali gapdi. O'tgan sollarda ham xuddi shu gap bo'lgan. Ya'ni polezniy kontent qilish, foydali kontent qilish, nevigitni, ya'ni kamroq. Chunki odamlarga biz o'zimiz ishxonada o'tirib ham kontent ko'p analiz qilamiz, tahlil qilamiz, qaysi biri yeydi, qaysi biri yemaydi. Aql o'rgatadigan, ayniqsa yosh ko'rinishdagi yoqmaydi. Va hozir aytganlardek, yuz ko'rinishga e'tibor berishadi, tashqi ko'rinishga e'tibor beradi. Deydi, bu aql o'rgatadi, o'zi kim deydi, olib tashlaydi. Lekin men o'zim ko'rayotgan yaxshi o'zgarish, oylik TikTokda ham, Instagramda ham, mana Shahram bilan menimcha Dilshod siz qildingiz, o'sha nima chiqdi, video chiqdi. Misol uchun integratsiya zo'r bo'lgan. Ya'ni bizni vaynerlarni bachkana deb emas, ularga mas'uliyat yuklab, ya'ni mana shu jamiyat, mana shu yoshlarning o'sishida mas'uliyating bor, ke sanam nimadir yaxshi narsa qil yoki mana Burxon aka aytdilar. Nimaga o'sha serial olinmaydi? Nimaga o'sha kino olinmaydi? Yoki men o'zim juda ham xabarim bor. O'sha kortometrajga ham olamiz, boshqa ham olamiz. Qani bolalarni bazasi? Nimaga o'sha aloqa yo'q? Kino olish uchun pul kerak, aka. To'ppa to'g'ri. Ha, vayn olish uchun pul kerak emas. To'ppa to'g'ri. Shuning uchun-da hozir. Agar imkon bo'lsa, Amirxon, hamma koordinatalari bor bolalarni, imkon darajasida mana shu bolalarni men taklif qilaman. O'tgan galam aytganman, yodgormida, Davronmi kim? Bola chiqdi hozir. Endi bu taklifingizga bular rozi bo'lisharmikin? Bularni hozir har birini gonorarlari ham yuqori darajada, bularni birgina reklamada ishtirok etishlari falon summa. Bularni muammosi haqiqatan ham iste'dodlimi, yo'qmi degan savolga javob berish hozir. Biz ularga, demak, qaysidir ma'noda battle e'lon qildik. Demak, birma-bir taklif qilamiz. Bonamur Nigina sahnaga chiqib hech narsa ko'rsatishning ilojisi yo'q. Qo'g'irchoqlarimiz yoki iloji bormi? Yo'q, yo'q, yo'q. Menga katta ko'chada ko'rsatdi. Men bugun ko'ylakdaman-da. Kishimda bo'lsam tushardim. Dilimi, marhamat. Endi to'g'risini aytsam, bu monologni juda ham uzoq yodlaganman, chunki onamni to'g'risi juda ham yaxshi ko'raman. Onamga kattaroq endi xudo xolisi maqsadimiz konsert qo'yishdi. Endi bu niyatim. O'sha konsertda mana shu onamga mana shu monolog aytib bermoqchi bo'lgan edim. Hozir mayli endi. Onam ko'rib turgan bo'lsa-da, onamga aytib beraman. Onam. Mehribon onam. Sizga o'xshamadi o'g'lingiz. U erkaroq, o'jarroq yana. Ayting, nima istar ko'nglingiz, nima yegisi kelyapti ona?
Bolum ya sir guş norum. Hiç tortunmay ayting barını poyingizge soçay barını. Nime yigiz kelyapti ona? Bolam, bolam deb yuravermang. Har narsaga kuyunavermang. E bo'ldi shu pensiyangizni hech kimga bermang. Hamma qadrini bilyapti ona. Endi og'iz ochga yetganda oshqozonga botar demangda. Axir topib keldingiz-ku biz yeganda. Eh, bu hayot shunaqa ekanda. O'ylab emas, o'ynab sen yengsiz ham. Sal gerdaying, bolam topib keldi dedingiz ham. Biz siz luqma totmadingizdek yog'li oshlar yediksiz siz ham. Bolamanda hali ham bola. Bir ikki so'm oshinganim bor. Yuring ketdik, boramiz bozor, imkonim bor, ayting bemalol nima kiygiz kelyapti ona? Bolam, qo'y deysiz. O'zing to'y deb o'zing qo'y deysiz. Buncha meni g'amimni yeysiz. Men qolib hatto bolamni deysiz. Bolamanda hali ham bola. Qarshimdagi Muniz azizam. Maylimi bir gapimni aytsam. Negadir zo'r yoza olmayapman. Zo'r qo'shiqlar ayta olmayapman. Menga nima bo'lyapti ona? Ko'p yig'lagim kelyapti ona. Shu yozimda kunlar o'tyapti. Dardim meni sekin yutyapti. She'r yozilgan daftarni yopdim, yana qaytib o'sha ishimga chopdim. O'zimga hayot yo'llarida bir ikkita yangi nom topdim. Mashhur dilimi bemehr bola. Qulog'imdan bir cho'zgin ona. Yuragimdan ketkazib g'ubor sen yaxshisan deng bir bor. Atrofingizda bo'lib parvona rozi qilay deymanda ona. Rahmat. O'sha kulguli, o'sha kayfiyatimizni ko'targan TikTokdagi videolarni ishlab chiqqan Dilimi, mana hozir ko'rganingizdek, bu formatda ham ko'pchilikni hayratga solishi mumkin. Xo'sh, keyingi ijodkorlarimizga navbatni beramiz. Johir. Endi buni casting sifatida qabul qilishingizni so'ramaymiz. Dili ham menimcha bu tarafdor emas, bu casting uchun aytilgan emas. Shunchaki bo'layotgan mana shu yerdagi vaziyatga Yesenin şu vaziyatta bilganmi bilmayman, şu vaziyatga ata bitta şiir yozgan. Aldamasman o'zimni bu kun. Yuragimda uqubatli g'ash. Bezori yoki bemani deb nom topdim nechun? Nega nomim bo'ldi janjalkash? O'g'ri bo'lib o'rmon kesmadim. Bulg'amadim qo'limni qonga, aybim. Aybim faqat ko'cha kezganim, jilmayganim o'tgan ketganga. Men Moskovlik bir dalli yigit, o'zimga xon, tanti, chapani ko'chadagi har bir daydi it yurishimdan taniydi mani. Tverskoyda ko'rib uzoqdan bosh irg'ishar hatto otlar ham. Jonivorlarga yaxshi o'rtoqman. Sherim ular dardiga malham. Boshimdagi bu silindirim boshimdagi bu silindirim jononlarga yoqish uchun emas. Unga berib baytallarga yem chaynashiga qilurman xabas. Odamlardan yuvdim qo'limni. Odamlardan yuvdim qo'limni. She'r yozilgan daftarni yopdim, yopdim. Eng yaxshi ko'rgan galstugimni kuchuklarning bo'yniga taqdim. A endi dardan xoliman bugun. Dilimda yo'q uqubatli g'ash. Bezori, bemani deb nom topdim shu uchun, shu uchun nomim bo'ldi janjalkash, TikToker, Viner, blogger. Talk show ijodkorlar nomidan aytishim mumkin, hech kimni biz qattiq tanqid qilmoqchi emasmiz. Yosh TikTokerlarni, blogerlarni, vaynerlarni shakllantirish asosiy maqsadimiz va ayrim ijtimoiy tarmoqlarda tarqalayotgan kontentlar saviyasi o'ta past ekanligini eslatib o'tmoqchimiz va bu uchun nafaqat uning demak ichida faoliyat yuritayotganlar, balki tashqaridagi yosh avlod tarbiyachilar ham bu borada
hushyorroq bo'lishlar kerakligini eslatib o'tmoqchi bo'ldik. Eng asosiysi bir narsani unutmang, har qaysi muammoni qisqa vaqt ichida hal qilish mumkin, faqatgina shu vaqt oralig'ida insoniyligimizni unutmasligimiz kerak. O'zingizni ehtiyot qiling.